Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni huzurlariga Bani Salama qabilasidan bir yigit kelib savol qildiki: "Yo Allohning rasuli, meni bir savolim bor." "Ha, bering." "Otam, onam hayot yurgan davrlarida ko'p xizmatlarni ado qildim. Baqadri imkoniyat duolarini oldik. Allohning irodasi ekan, mana dunyodan ko'z yumib o'tib ketishdi. Ota-ona dunyodan o'tib, tanasi qabrga kirgandan keyin ham hayot yurgan davrlarda qilgan ezgu amallarimni davom ettirsam, savobi qabrga yetadimi?" dedilar. Shunda janob Rasululloh javob qildilarki, ota-ona dunyodan o'tgandan keyin yotgan joyi obod bo'lsin degan farzand holi hayotda to'rtta narsaga amal qilsin. Birinchisi, ota-onani haqqiga duo qilsin. "Ya Rabbim, otamni, onamni rahmat qilgin. Xatolarini o'zing kechirgin, o'zing mag'firat qilgin. Yotgan joylarini obod qilgin" deb duo qilishlik. Ibodatlarimizda joy namozlarni ustida yig'lab ota-onani haqqiga duo qilishlik. Salomat yurgan bo'lsa, sihatligini Allohdan so'rab duo qilishlik farzandni zimmasida turgan birinchi haq. Ikkinchisi, ota-ona hayot yurgan davrlarda farzandlariga qoldirgan bir shar'iy vasiyat bo'lsa, sunnatga muvofiq, islomga muvofiq bo'lgan shar'iy bir vasiyat bo'lsa, shu vasiyatni amalga oshirgan farzandni xulqidan qabrda yotgan ota-onani ruhi shod bo'ladi. Uchinchisi, ota-ona hayot yurgan davrlarda orttirgan oshna og'ayni, ulfati hamdam, yor birodarlar bo'lgan, billa xizmatda bo'lgan, billa ibodatda bo'lgan, doimo ham nafas, ham fikr bo'lgan, otamizni ko'rgan, onamizni ko'rgan yor birodarlari bo'lgan, ota qadrdon, ona qadrdonlarni unutmagan, shularni duosini olgan farzandni xulqidan qabrda yotgan ota-onani ruhi shod bo'lar ekan. Hazrati Umarning o'g'illari Abdulloh bin Umar bir kun otalarini vafotlaridan keyin ko'chada turgan paytlarida huzurlariga bir notanish odam keldi. "Ey Abdulloh, men sizni ota